Amir Timur maqbarasi jahonga mashhur va O'rta Osiyo me'morchiligining noyob turdonalaridan biri hisoblanadi. Maqbara qurilishi Muhammad Sultan vafot etgan munosabati bilan boshlangan va Mirzo Ulug'bek davrida tugallangan hamda Temuriylar avlodi dafn etiladigan xilxonaga aylantirilgan. Amir Timur vafotidan so'ng taxt uchun o'zaro urushlar boshlanib ketadi va bu maqbaraning qurilish ishlariga xalaqit beradi. Mamlakat 1409-yildagina tinchiydi. Amir Timur'ning o'g'li Shohruh Mirzo Hirotni poytaxt qiladi va Samarqand hokimi etib Mirzo Ulug'bekni tayinlaydi. Mirzo Ulug'bekka Amir Timur'dan juda ko'p boylik meros qoladi. Rassomlar, olimlar, hunarmandlar uning ixtiyoriga o'tadi. U Samarqandda madaniyat va qurilish ishlarini rivojlantirib yuboradi. Bobosiga hurmat ramzi sifatida maqbarada qurilish ishlarini yakunlab, bu yerni Timuriylar dafn etadigan maqbaraga aylantiradi. Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Demak, bugungi Sharq gavhari ko'rsatuvimizda Amir Timur maqbarasi haqida so'z yuritamiz. Bu yerda ham Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi, xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi xodimlari xizmat olib borishmoqda va biz yo'l-yo'lakay xodimlar bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ko'rmanglar. Bor bo'ling. Charchamayapsizlarmi? Yo'q, charchash yo'q. Xizmatlar bilan sovuq havolarda. Shunday, shunday. Sovuq havolikka qaramasdan mana mehmonlarni kutib olib, ularni xavfsizligini ta'minlab va yaxshi kayfiyatda kutyapmiz. Albatta, hozir ko'ryapmiz, bu yerda xorijdan mehmonlarimiz juda ham ko'p kelyapti. Xuddi shunday. Sovuq havo bo'lishiga qaramasdan, baribir o'sha bizning Samarqandimizni tarixini bilishga qiziquvchilar juda ham ko'plab topiladi. Shunday, shunday. Charchamayapsizlarmi mehmonlarni? Yo'q, charchash yo'q. Kutib olishdan, ularga xizmat ko'rsatishdan. Bizning xizmat vazifamiz. Charchash yo'q. Bizlar xizmat vazifamiz, mana mehmonlarimiz juda ham qiziq bo'ladi. Har kuni keladigan mehmonlar, ya'ni chetdan keladigan mehmonlarimiz bizga suhbatga olib borganimizda bizlar shunchalik xursand bo'lamiz. Mehmonlarga ham qancha yordam qilsak, bizlar o'zimizdan yana shunchalik xursand bo'lamiz. Ishimiz bo'ladi. Yaxshi rivojlanib boradi yanada. Gulandom, Shahzod, keling, hozir bizni tomosha qilib turgan teletomoshabinlarimiz orasida ham aynan Amir Timur maqbarasi tarixini bilishga qiziquvchilar bo'lishlari mumkin. Shunday. Bir boshidan bizni ham tanishtirib o'tsangiz endi. Keling, asosan bu yerga kirganda ziyoratimiz o'ng tomondan boshlanadi. Keling, sizni bugun ekskursiya qildiramiz. Boshlaymiz. Xuddi shunday. Mana sayyohlarimiz ham yurishibdi. Xuddi shunday. Demak, Amir Timur maqbarasi haqida gapiradigan bo'lsak, mana portaldan birinchi kirib kelganda o'ng tomondan ziyorat ekskursiya boshlanadi. Bu yerda Amir Timur davriga, Timuriylar davriga oid bo'lgan eksponatlar joylashgan. Demak, bu bilsangiz agar Amir Timurning Ko'ksaroy maydoni bo'lgan va Ko'ksaroy maydonidan tosh yergacha bo'lgan masofada topilgan eksponatlar bo'ladi. Mana bu toshimiz poytaxt deyiladi, ya'ni taxtni tagida turuvchi tosh. Mana bunimiz haqida ko'pgina nima deydi? Afsonalarimiz mavjud, lekin xuddi shunday, lekin yozilgan ko'pgina manbalarga ko'ra bu narsa hammom sifatida foydalanilgan degan qarashlar to'g'riroq bo'ladi. Demak, bularimiz o'sha Ko'ksaroy maydoni, o'sha qasrni pastidagi ustunlardan bir bo'laklari ko'pincha o'sha Zarafshon daryosini atrofida joylashganligi uchun Afrosiyob tepaliklari toshdan qilishgan ustunni pastini. Keyingisi mustahkam bo'lish uchun, xuddi shunday. Mana bu esa bu haqida ham ko'pgina nima deydi, taxminlar bor. Ko'pgina ehtimolga yaqinroq taxminimiz bu o'sha bozorni o'rtasida turgan va buning ustiga chiqib har xil yangiliklar, farmoyishlar o'qib eshitirilgan degan ehtimolimiz bor. Demak, Amir Timur maqbarasi, ya'ni Timuriylar daxmasi 1399-yilga borib taqalar ekan. Demak, Amir Timurning eng sevimli deb boshlanadi nabirasi bo'lmish Muhammad Sultonni o'ziga atab, bu yerda madrasa va xonaqo qurdirishni boshlagan. Lekin afsuslar bo'lsinki, Muhammad Sulton o'zi rejasini oxirigacha yetkaza olmaydi, noma'lum kasallikdan vafot etadi va bu shu yerda qoldiriladi. Tarix bilan yuzma-yuz kelgandek bo'layapmiz. Ha, xuddi shunday. Tarixda endi minoralarni ham 2-3 xil vazifalari bo'lgan. Ya'ni
Bitta vazifa shundan iboratki, minoraning tepasiga chiqib azon aytgan. Ya'ni ertalab azonni minoraning tepasiga chiqib aytgan. Minoralar 4 ta, minora bo'lgan 4 tarafida. Ikkinchi taxmin shundayki, maqbaraga fundament qo'yilgan payti pastga kavlanasiz. O'sha kavlangan payti 4 tarafidan deydi, mustahkam ushlash uchun deydi, minoralar 4 tarafdan qo'yilgan minora maqbaran deydi. O'sha ikkinchi taxmin ham juda ham to'g'ri keladi. Samarqanddagi juda ko'p tarixiy obidalarimiz qum ustiga qurilgan. Bunun sababi shundayki, zilzila davomida maqbara butun tanasi bilan qimirlashi mumkin, lekin ikkiga bo'linib yotqa mustahkam bo'lishi uchun qum ustiga qurilgan degan taxminlar bor. 1424 yilgacha, ya'ni Mirzo Ulug'bek taxtga keladi Amir Temurdan keyin Samarqandni qariyb 40 yil davomida boshqaradi. O'sha paytda Mirzo Ulug'bek Samarqandni boshqargan paytda Samarqandning eng gullab yashnagan davri bo'ladi, ya'ni Samarqandning oltin davri bo'ladi. O'sha paytda Mirzo Ulug'bek bobosidan qolgan tarixiy obidalarni, juda ko'plab tarixiy obidalarni qurib bitkazib, o'sha bobosi yetkazilmagan narsalarni natijaga erishadi. 1424 yilgacha kirish eshigi, ya'ni maqbara kirish eshigi mana shu janubiy sharqiy tarafdan bo'ladi. Mana shu yerdan. Mana shu yerdan bo'ladi. Lekin Mirzo Ulug'bek bu eshikni yoptiradi. Sababi maqbaraga kirganda birinchi bo'lib Amir Temurning pirlari, ustozlari Mirsayid Barakani, uning pirlari bo'lgan. Mirsayid Barakani maqbara qabri joylashtirilgan birinchi bo'lib. Ya'ni ziyoratni bosh tarafdan boshlash deydi. Bu hurmatsizlik bildiradi ustozga bo'lgan, ustozga bo'lgan hurmatsizlik. O'sha uchun deydi, eshikni yon tarafidan ochtiramiz deydi. Bu eshikni yopib turadi. 1424 yilda Mirzo Ulug'bekning farmoni bilan yopib turiladi. Va eshik yon tarafidan eshik ochiladi, oyoq uch taraflardan, ustozlar oyoq uch tarafidan eshik ochiladi. Maqbaraga ishlatilgan mozaikalar hammasi tarixiy. Restorasiya bo'lgan paytlari, ya'ni 1994-96 yillar davomida bu yerda katta restorasiya ketadi. Ya'ni 18-oktyabrda 1996-18 oktyabrda Samarqandda mana shu restorasiya tugatiladi. Yana o'sha kuni bu yerga Samarqandga Amir Temur ordeni beriladi. Yana buni sababi shundayki, Mirzo Ulug'bekning 600 yilligi va Amir Temurning 660 yilligi munosabati bilan bu yerga Samarqand ordeni beriladi. O'sha hozirgacha 18 oktyabr Samarqand kuni deb nishonlanib kelinyapti hozirgacha. Keling, marhamat. Demak, davom etamiz. Mana bu eshigimiz tarixiy eshik hisoblanadi. Bu eshik o'sha Amir Temur davrida qo'yilgan eshik hisoblanib, tarixiyligicha qolgan hozirgacha. Faqatgina mana qancha vaqt bo'ldi bu eshik? Mana 14 asrning oxirlarida qo'yilgan, ya'ni 600 yil bo'layapti kamida. Mana noyob o'sha davrdagi eshiklar. Eshikning tepasiga oxirat bahayr deb yozilgan, ya'ni fil suyaklarida yozilgan bo'lgan bu yerga hozir o'chib ketgan nimalari oxirat bahayr deb yozilgan eshikning tepasiga. Tarixiy eshik hozircha. Do you like Samarkand? Yeah. How many days you will be here? We just started today. We'll leave on March 1, so it'll be like four days. Yeah, Samarkand has more history than other city of Uzbekistan. Yeah, that's why you can take, you can see that, but not only historical places, but also new city also you can see. If you have time today at night or the next day at night, you may go Eternal City. It is a new part of Samarkand. You may you can see it because of its night. It's very beautiful. Okay. It's night, especially yeah. Because of all of the lights. Switch on. That's why I advise you can go at night today, night or maybe tomorrow. And every day at Registan Square will be a musical show at night from musical. 7. Yeah. From 7 until 8:30 like that. And what is your name, madam? Karen. Karen? Yes. Okay, can you tell us about Samarkand, your first means about Samarkand? It's an impression. Yeah. Can you? Yeah. It's cold. Yes. Yeah. Now there winter because of, yeah. In Philippines hot, yeah? Yeah. Because of. Can you tell? It looks like it has a lot of history. Yeah. So on the buildings, you can see how rich the history is. Yeah. So it's nice to explore. Okay. We are waiting for you next time. In summer. In summer. In summer. Thank you very much. Hozir demak mehmonlarimiz qayerdan kelishgan ekan? Filippin. Filippin davlatidan tashrif buyurishibdi. Birinchi marta. Birinchi olgan taassurotlari bu yer juda sovuq ekan. Ha, men ham shuni tushundim. Bu yerda ob-havo juda ham issiq bo'lganligi uchun sovuq deyishdi. Xuddi shunday. Lekin baribir taassurotlari yaxshi, kayfiyatlari ko'taringki. Shunday. Biz shundan xursandmiz.
Demek ekskursiyamızı devam ettiramız. Demek hazır bu yerge kırgenimiz Mirzo Ulug'bek tomonidan o'sha maqbaraning yonidan qurilgan galereya deyiladi. Galereya deyiladi. U yerda ko'rganimiz Amir Temur maqbarasining birinchi qurilish maketi bor edi. Hozir bu yerda Amir Temurning hayoti va undan keyingi Temuriylar davriga oid bo'lgan davrni video lavhalari qo'yib boriladi. Kelayotgan mehmonlar uchun oson bo'lishi, tasavvur qilishlari yaxshi bo'lishi uchun. Xuddi shunday. Bu yerda esa Amir Temur davlatining xaritasi joylashgan. Qayerdan qayergacha va u yerda Amir Temurning shajaralari, farzandlari, nabiralari va ulardan keyingi avlodlari. Nafaqat bu Amir Temur davri tarixini chet ellik sayyohlar, balki biz o'zimiz ham yaxshi bilishimiz kerak. O'zimiz mahalliy sayyohlar ham ko'p kelib turishadimi? Ko'proq qaysi viloyatlardan kelishadi? Juda ko'p kelishadi. Aynan bitta viloyatni ayta olmaymiz. Chunki ko'pgina tadbirlar mobaynida deyarli 12 ta 13 ta viloyatimizning barchasi tashrif buyurishadi. Ko'pincha guruh bo'lib tashkilotlar tomonidan tashrif buyurishadi. Gulandom, Shahzod, mana shu kelayotgan xorijlik mehmonlarimiz sizlarga murojaat qilishganda ularni eng ko'p beradigan savollari nima bo'ladi? Qiziqtirgan savol nima? Qiziqtiradigan savollari turizm politsiyasining qiladigan vazifasi nimadan iborat? Zaynolarga tushuntiramiz va ularga aytamizki, bizning vazifamiz boshqa ichki ishlar xodimlaridan farqimiz, biz til bilamiz, ya'ni turistlar bilan osongina muloqot kirisha olamiz. O'shuning uchun ular ikkilanmasdan kelib, biz turist politsiyasi ko'rdimi, kelib bizdan bevosita suhbatlashib ketadilar. Ingliz tilida, rus tilida, xitoy tilida, koreys tilida, hamma tilda. Siz nechta tilni bilasiz? O'zim ingliz tilida, nemis tilida gaplasha olaman. O'shuning uchun tushuntirib bera olaman deymiz. O'shuning uchun turistlar kelganda asosan ular so'raydiki, tarixini so'raydi, obidalar tarixini, eng mehmonxonalar, ular bilan bo'ladigan har qanday muammolarni biz yechib berishga har doim tayyor bo'lamiz. O'shani aytib tushuntirib beramiz ularga. Ularni bu yerga kelganda o'zlarining xavfsizliklariga bo'lgan ishonchlari ortishi kerak. Bu yer xavfsiz davlat ekanliklariga ishonishlari kerak. Shunga biz yordam beramiz. Mana mehmonlarimiz endi chiqishyapti. Har qadamda xorijlik mehmonlar. Asosiy ziyorat joyiga ham keldik. Xuddi shunday. Asosiy ziyorat joyiga yetib keldik. Bu yerda 9 ta qabr joylashgan. Asosiy qabrlar pastda joylashgan. Bu yerda esa ramziy ma'nodagi qabrlar joylashgan. Lekin qabr toshlar hammasi haqiqiy. Bu yerdan ziyorat qilinganda ham qabrni ziyorat qilgandek bo'lishadi. Birinchi bo'lib bu yerda yana qora nefrit toshga ko'zimiz tushadi. Bu Amir Temurning o'zining qabrlari. Qora nefrit toshdagi o'rtadagisi. Va Amir Temurning bosh tarafida esa Amir Temurning ustozlari, pirlari Mir Said Barakaning qabrlari. Amir Temurning oyoq uch taraflarida esa Amir Temurga bo'lgan hurmatini bildirish uchun Mirzo Ulug'bek o'zining qabrini Amir Temurning oyoq uch taraflariga qo'ydiradi. Va birinchi bo'lib bu yerga maqbaraga qo'yilgan qabr Muhammad Sultonning qabri, ya'ni birinchida turgan. Bu maqbaradagi qabrlarning toshlari asosan hammasi marmar tosh va 12 toshlardan iborat. Ya'ni bularning hammasi Mirzo Ulug'bekning buyrug'i bilan Irona va Mo'g'ulistonga qilgan yurish davomida olib kelingan bular hammasi. Va ikkita orqadagi Amir Temurdan keyingi qabrlar esa Amir Temurning ikkita farzandi Meronshoh va Shohruxning qabrlari. Ikkita yosh qabrlari esa Amir Temurning evaralari, ya'ni Mirzo Ulug'bekning farzandlari yoshligida vafot etgan farzandlarining ikkita qabri qo'yilgan bu yerga. Va bulardan ajralgan holda tepada yana bitta qabrni ko'rishimiz mumkin. Bu qabr Mir Said Umar, ya'ni Amir Temurning diniy tomonidan ustozlari bo'lgan, pirlari bo'lgan. Va bu yonida turgan, tepasida turgan boshchidagi yog'och ustunga qo'yilgan narsa bu tug' deyiladi. Buni ma'nosi shundayki, tepada turgan otning yoli. Mana bu qabrda yotgan shaxs buyuk shaxs bo'lgan, ya'ni Amir Temur davrida eng buyuk shaxs ekanini bildiradi. O'sha uchun mana bu yog'ochga otning yolini qo'yib, o'shani anana hozirgacha saqlanib kelinyapti. Samarqandda bu anana hozirgacha saqlanib kelgan ana ikkita joyda bor. Xo'ja Donor maqbarasi va Go'ravin maqbarasi saqlanib qolgan hozirgacha. Toshlarimiz 12 tosh hamda devorlargacha qo'yilgan 12 toshi. Juda qimmatbaho tosh hisoblanadi ham 12 toshi. Devorlarga ham u ya'ni 12 toshning o'ziga xosligi shundayki, o'zida nur qaytaradi. Ya'ni o'ziga nur shinmaydi, o'ziga nur qaytarib, ya'ni quyosh nuri tushganda bu bino esa juda ham yorug' bo'lib, juda ham chiroyli bo'ladi yanada. Maqbaraga ya'ni dizayni uchun, ya'ni dekoratsiya bezagi uchun oltin suv yugurtirilgan. Ana 3x600 deyiladi. Har xil nimalar aytilgan. 3x600 deyiladi.
oltin suv yugurtirildi. Mana shu dizayni uchun, ya'ni yaltirab turish uchun oltin suv yugurtirilgan. Amir Temur o'zi, ya'ni Istomdinni juda ham hurmat qilgani uchun, Istomdinga bo'lgan ishtiyoqi uchun har bitta tarixiy obidalarda Qur'ondan oyalar, suralar keltirilgan. Hammasida shunday bor. Tepasi berilgan. Bu yerda mana bu qabrlarni ko'rganimiz, bu tepadagi, ya'ni ziyoratchilar kelgan paytda ko'rish uchun qo'yilgan, ya'ni ramziy ma'noda bu yerdagi haqiqiy qabrlar xuddi mana shu tartibda yerda pastida 5 metr pastlikda joylashtirilgan. Xuddi shunda. Endi u yerga kirish unchalik mumkin emas, ya'ni ziyoratchilar kirganda qabrga bu shikast tarixiy yo'qolish maqsadida uni yopib qo'yilgan. Faqatgina tepaga kelib ziyorat qilinadi. Hammasi bular ham haqiqiy qabr toshlari, haqiqiy bularni ham. Moziyni o'zida uyg'unlashtirgan bir ko'rinishlarda deyapmiz. Xuddi shu juda tarixiy qismlari, ya'ni restoratsiya qilinmagan qismi, ya'ni o'sha tarixini yo'qotmaslik maqsadida o'sha tarixiga ko'rim turish maqsadida bu taraf restoratsiya qilinmagan. Asl holicha saqlab qolgan. Asl holicha saqlanib kelyapti hozirgacha. O'zimiz ko'rishimiz mumkin va tepalari har tarafini ko'rib nima qilib ko'rishimiz mumkin. Mana. Hammasi haqiqiy, o'sha g'ishlar qo'yilgani, ustunlari hammasi haqiqiy saqlanib kelyapti hozirgacha. Qarang, g'ishlarni mustahkamligini. Shunday. Qancha asrlardan buyon mavjud? Mana 6 asr bo'lyapti-ku hozirgacha, shu hozirgacha o'z holini yo'qotgan, tarixligacha yo'qotgan. Yana bitta narsa e'tibor beramiz. Har bitta tarixiy obidan atrofiga mana bu tut daraxtlari ekiladi. Buning ma'nosi shundayki, ya'ni tut daraxti o'ziga namlik eng zo'r so'ltiradigan daraxt. O'sha uchun o'sha tarixiy obidalarga zax ko'tarilmasligi uchun, ya'ni namlik bo'lmasligi uchun tut daraxti ekiladi. Ekiladi va har bitta tarixiy obidaga e'tibor bersak, Bibi xonimda ham, bu yerda ham, Xo'jadonlar hammasida bor shunaqa narsa. Gulandom, Shahzod, sizlarga rahmat. Qiziqarli ma'lumotlar uchun mana shunday sovuq kunda ham yo'q demasdan vaqtingizni ajratib bizga chiroyli qilib tushuntirib berdingiz. Rahmat sizlarga. Qolaversa mana shu sayyohlarga ham bizni tariximizni targ'ib qilishda hormay tolmay mehnat qilyapsizlar. Tashakkur. Sizga ham rahmat. Shu shunday sovuq kunda ekskursiyaga tashrif buyurib, ziyoratingiz qabul bo'lsin. Avvalo murodingiz hosil bo'lsin. Yana bir marta kelishlaringizni kelishlaringizga umid qilib qolamiz. Albatta. Shunday. Charchamanglar. Mayli, sog' bo'lasizlar. Kelib turibsizlar mana shunday, ya'ni O'zbekistondagi tarixiy obidalarni butun yana mahalliy turistlarimizga mana shu ommaviy axborotlar orqali kelishimizga, sayohatlarga. Qayerdan kelyapti ekanlar? Здравствуйте. Как вы? Холодно. Сауық дейіпті. Вы первый раз здесь? Первый, да? Можете рассказать или это ваше мнение о Самарканде? Как ваши впечатления? Впечатления великолепно, все было очень красиво. Впечатлений много. Единственное, что не, наверное, мало очень дней взяли на Самарканд и поняли, что кроме самого Самарканда можно еще и в окрестностях, да, посмотреть. Да, да, да. Архитектура просто впечатляющая, краски, игра красок, мозаика, да, все было очень отлично. Нам тоже очень приятно. Я думаю, что мы еще вернемся, да. Hatto sovuq kun bo'lishiga qaramasdan baribir sayyohlar kelishyapti. Bu albatta bizni quvontiradi. Chunki Samarqandda turizm rivojlangan, ularning xavfsizligi ta'minlanmoqda. Mana bizni xodimlarimiz hamisha xizmatda. Xuddi shunday. Charchamanglar? Siz ham charchamang. Katta ko'ngil. Sog' bo'lasiz. Ko'rishguncha. Ko'rishguncha xayrlashamiz. Salomat bo'ling.